Sağ olun, bakalım. Gelin. Ve aleyküm assalam. Yaxşı mısan? Rahman, sizge kim gerek? Menge Sabırcan gerek. Düşünmadım. Tanıma deyim mi? Men Sabırcan'ı tıkkan anası bulamam. Ne ma? Ne ma kokla oğaz? Oğlum ne yapıp geçişte kokla mı? Batır ake. Ha. Kara varayım. Kim ake? Keseyiz bilas. Baş salam. Başka ekir var idi. Ha. Yaxşı mısınız? Kaç şamanlar uçurdu? Ne mi geldi? Ha? Bahar şamanları uçurdu. Oğlum ne yapıp gitkeni geldim. Ne mi? Şimdi oğlun yesinge çüşüp kaldın mı? Onu cüdeyim sağınıp gittim. Gap kopetirmesin oğlum ne yapıp çıkayım? Hey, onu senge beri var adıgan ahmağı yok buyurdu. Uzun gödekliği de taşlap gittim ki kereyemezdi. Şunge mecbur bölgen mi? Mecbur bölgen sen? Ha? Yani üyelmezden. Ota intengi. Boy badavlat bitti çal bilen ketken sen. Bundaki gözümge korunma gel. Bala mı vereyim dedim? Yok ol dedim. Kadem basma beni yünge. Aç! Aç! Aç dedim. Sen bilen sütte yapışamız. Orası. Hayda bir bardım. Korku ket yapma. Şimdi ne kılamız? Ne mege korkasın? Sabırca ne yap ketip kase ya? Ya kolodan işlesek yemeydi. Kanım biz tamamdı. Çün değil mi? Aytıp koyayım. Onu hiç kimge vermeyeyim ben. Onu mi ısırıp kattakıyım ben? Havatır olmadı yapma. Haliyem onge beledigen ahmak yok. Hamması joyda buladı. Barışlar yine kıyın. Seni bu yürüge çakırışlar maksat aldın yukat edin ki gendi. Balamla o bir indi gendir. Ha. Siz ne dediyiz? Masallaş kuramız dedim. Katılan çakırağımız. Bir kulasa ikiler biz dedim. Keçe üyümüz gehen barıp top alan kıldı. Sabır canını ap ketemen, men öyle tukkan anası mendim cancel kotardı. Lekin biz onu vermedik. Haydep saldık. Doğru da. Tukkan eden ki en uzun taşlap gitken. Faride ise onge mekhir verdi, ondurdu, osturdu. Biz balan onge hiç kaçan vermeyemiz. Uzdan sonra şuna kolay buldu. Yengisi mesela yaş katlara erkeğimden ketip aldı da. Anca yerler aldın, şuna kabul geldi. Ben onge yalındım, kaldıdım, ailemiz var, balamız var desem, o konmadı. Balanı mı buladı desem, balanı menge kereği yok. Kereği olsa balayızı uzayız bak aldın deyip taşlap gitti. Kim sabır canlı, bana biraz Faride bilen kat takıldık. Şimdi ise uzun taşlap gitken balığa egelik kılmak için. Sizge hem baş ağrı bulamız şekilli. Şuna kıyı hoşuydu. Hazır yaşların içinde şuna kılar çıkı yaptı. Hatanı kattasını kılış etti. Başı divarı tak katı vurur gelinden kegen yardan vereyim deyip yugurup gelişe kaldım ya. Lekin biz hiç kaçan sabır canı onu koluya vermeyemiz. Bu mesem erteye bir keseyim. Ben onu yem çakırtıram ben. Kan ikililerini işleyip bir kulası ikiler kız. Hop. Bu mesem erteye keleme. Çak. Sizge katta rahmat. Hop. Salamet olayım. Bolani tuqqan kim? Uni 9 oy ko'tarib yurgan kim? Menmi yoki o'sha Faridangizmi? O'sha sen tashlab ketgan bolaga mehr bergan kim? Uni boqib katta qilgan kim? Farida emasmi? Bola menikimi? Uni 9 oy meni ko'tarib men tuqqanmanmi? Qaytarib bersin bolamni. Menga qarang Komolaxon. Og'irroq bo'ling. Bolangizni tashlab ketayotganingizda onalikni unutgansiz. Endi oradan shuncha vaqt o'tgandan keyin bola esizge çık kaldım. Bola kere bop kaldım yandı. Eğer bu adam bolası bugünü de bolasını taşlap gitmesi de. Şimdi ise bana tayyargı ayyar bulup kere oturttu. Bu bola menge umumen kere yemez. Kere yapsa bola esizip bak olsundur. O şu otan tenge adamına ketkendin ki. Şimdi bola kere bop kaldı mı? Sebebini bilseye bola değil mi? O davırlar başkaydı. Zaman o'zgardi. Tushundingizmi? Yo'q.
Zaman o'zgargani yo'q. Zaman o'sha. Sen o'zgargansan. O'shanda bolani tashlab ketganing xatoligini anglab yetgansan. Ilgari boshqa farzand ko'rishim mumkin edi. Og'ir kasal bo'lganimdan keyin menga boshqa farzand ko'rish mumkin emas. Agar shukurlar boshimga tushmaganda yalinib oldingizga kelib o'tirmagan bo'lardim. Bekorga aytishmagan. Nimani qilsang xor, o'shanga bo'lasan zor deb. Seni go'dak bolani uvoli tutgan. Mana isboti. Bo'ldi. Men bolamni o'gay ona tarbiyalashiga qarshiman. O'gay ona baribir o'gayligicha qoladi. Bo'lmagan gap. Farida senda ming chandon yaxshi mehr beryapti. Namuncha Faridaladingiz? Chunki sen tashlab ketganingda u Sobirjonga onalik qildi. O'zini bolasiday oq yuvib oqtaradi. Tushundingmi? Komolaxon, siz yomonlayotgan o'sha ayol bolangizni boqdi, katta qildi. Norasida bolani bag'riga bosdi. Siz shu bolangiz uchun nima ish qilib qo'ydingiz? Qilgan yaxshiligingiz bolangizga tashlab ketganingizmi? Bo'ldi. Tashlab ketganimni hadib yuzimga solavermang. O'sha payt o'zimda emasdim. Nima qilayotganimni umuman o'zim bilmaganman. Hozir ham nima qilayotganingni bilayotgandek gapiryapsanmi? Sen hozir ham ishlasani bilmayapsan. Sen o'shanda o'zingga yaxshilik qilib Sobirjonni tashlab ketding. Hozir ham sen Sobirjonga yaxshilik qilayotganing yo'q. Go'yoki yaxshilik qilayotgandek ko'rsatyapsan xolos. Senga beradigan bolam yo'q. Bu nima deganingiz? Bolamni o'ylaganim uchun uni olib ketmoqchiman. Komolaxon, bu ketishda Sobirjonning kelajagi butunlay barbod bo'lishi mumkin. Qanaqasiga barbod bo'ladi? Chunki endi aqlini tanayotgan bolaga bu seni ona emas, mana sening onang deyish juda qattiq ta'sir qiladi. Bunday gaplarni ko'taradigan va ko'tara olmaydigan odamlar bor. Bolam menda bo'lsa, uni sharoiti yaxshi bo'ladi. Bolamni hech narsaga muhtoj qilmayman. Shundoq ham Sobirjonni uyda hamma sharoiti yetarli. Senga kunimiz qolgani yo'q. Tushundingmi? Ayniqsa sen bera olmagan mehrni unga ming chandon qilib Farida beryapti. Yana bir marta eshitib olgan. Bu gapingiz bilan o'gay ona sendan yaxshi. U sendan yaxshi mehr beradi deb aytmoqchimisiz? Xuddi shunday. Sen tashlab ketgan o'sha norasida bolaga Farida mehr beryapti. Tushundingmi? Og'irroq bo'l, Botirjon, og'irroq bo'l. Men nima deyishga ham qayrilmayman. Bunaqa vaziyatga birinchi marta duch kelishim. Salom Farida. Salom. Xo'sh, menda qanaqa zarur gapingiz bor edi? Sendami? Ona sifatida meni to'g'ri tushunasan degan umiddaman. Yoshlikda qilgan arzimagan xatolarimni deb onani bolasidan bir umrga ajratish bu insofdanmi? O'zing o'ylab ko'r. Iya. Bolani tashlab ketishchi. Bir oylik chaqaloq payda tashlab ketish shu insofdanmi? To'g'ri. Gaplaring juda ham to'g'ri. Insofdan emas. Lekin meni ham to'g'ri tushungin. O'sha paytda men juda ham yosh bo'lganman. Keyin yana bunaqa kunlar boshimga tushishini qayerdan bilib o'tiribman? Senga rahmat. Bolamni oq yuvib oqtalading. Ko'zingni oq qorasidek o'stirding. Shuning uchun senga bir taklif bilan keldim. Qilgan mehnatlaringning haqqini to'lamoqchiman. Menga pul kerak emas. Farida, axir pul kimga kerak emas? Tushundim, Farida. Mana shuncha pul bering deyish senga noqulaylik tug'diryapti, to'g'rimi? Kel, yaxshisi men senga o'zim taklif qilaman. 50 naqd ko'kida olasan. Bo'ladimi? Yo'q. Bu kammi? Yana qo'shing. Menga 100 ming bersangiz ham, men sizga Sobirjonni sotmayman. Mayli, 100 mingga roziman. O'zingizni ham, meni ham vaqtimni bekorga sarflayapsiz. Sen shoshilma. Uyingga bor. Ering bilan maslahatlash. Balki meni taklifim eringa yoqib tushar. To'g'rimi? Agar rozi bo'lsa, ham onaga, ham bolaga yaxshilik qilgan bo'lardik.
Nima deding? O'ylab ko'rasanmi? O'ylab ko'rishga hojat yo'q. Xayr. Ha, Farida, Farida. Juda ham osmonsan-ku. Bari bir seni ko'ndiraman. Farida, sen shoshilma. Uyinga bor, ering bilan maslahatlash. Balki meni taklifim eringa yoqib tushar. To'g'rimi? Agar rozi bo'lsa, ham onaga, ham bolaga yaxshilik qilgan bo'lardik. Komol aytgan pulni olsammikin? Bolasini o'z onasiga qaytarishi nimasi yomon? Bolamning kelajagini hozir o'ylamasam, qachon o'ylayman? Bunday vaziyat yana bo'ladimi? Yoki yo'qmi? Sabrni ko'rib turish shartini qo'yaman. Ko'rgim kelsa borib ko'raveraman. Komolani puli ko'p ekan-ku. Sabrjon ham hech narsaga muhtoj bo'lmay yashaydi. Astagfirullah. Nimalar deyapman? Yo'q. Sabrjonni hech qachon hech narsaga alishmayman. Yaxshi keldingizmi? Rahmat, yaxshi keldim. Komola telefon qildi. Nima dedi? Kecha sen bilan uchrashibdi-ku. Ha, shunaqa. Nimaga menga aytmading? Nimani aytishim kerak men sizga? Sabrni olish evaziga katta pul taklif qilibdi. To'g'rimi? To'g'ri. 100 ming dollar hazil ekan pul emas, Farida. Nima? Endi siz bu gapingiz bilan bolamizni sotmoqchiman demoqchimisiz? Men unaqa demoqchi emasman. Sen o'ylab ko'rgin. Bu pul seni mehnatingni evaziga. Sabrni shuncha boqding, kiyintirding, yedirding, ichirding, unga mehr qo'yding. Begona odam bo'lsa mayli edi, lekin uni tuqqan onasi. Bo'ldi qiling. Boshqa bu to'g'risida umuman gapirmang. Agar bola sizga kerak bo'lmasa, bola menga kerak. Bir tiyinga zor bo'lsam ham, och qolib o'layotgan bo'lsam ham men bolamni sotmayman. Bunaqa vaziyat ikkinchi marta bo'lmasligi mumkin. Bo'lmasa bo'lmasin. Uylanishdan oldin siz menga bolamni baxtli qilsang, men ham baxtli bo'laman deganmidingiz? Degandim, degandim. Endichi? Endi bolani keragi yo'q demoqchimisiz? Nima, seni jahling chiqyaptimi? Bunaqa vaziyat ikkinchi marta bo'lmaydi deb turganingizdan keyin nima deyishim mumkin? Nimaga men jahlim chiqmasin? Men seni bolani bergin deb majburlayotganim yo'q. Lekin sen yaxshilab o'ylab ko'rgin. Sen nima desang, shu bo'ladi. O'tir mundoq. Sen bilan gaplashib olishimiz kerak. Nima bo'ldi? Dard bo'ldi, balo bo'ldi. Tushunmadim. Ana u Komola ishxonamga kelib, pul so'rayapti, pul. Nima? Pul? Ha, Sabr devasiga. Agar biz unga 50 ming dollar bersak, biz nima Sabrni tinch qo'yarmish. Qancha? 50 ming. O'zi boshida yo bilgan edim. Unga bola emas, pul kerak. Men uni bolaga muhtoj deb yurimman-a. Bilasanmi? Komola tinchimaydi. Sabrni olmaguncha tinchimaydi. Bo'ldi. Boshqa bu gaplarni gapirmang. Boshqa yo'limiz yo'q, Farida. Yo pulni berish kerak, yo bolani berish kerak. Nomard. Bolani tashlab ketgansan. Endi kelib pul talab qilishingga balo bormi? Yana 50 ming dollar a? Qayerdan olaman men buncha pulni? Qarz ko'tarsammikan? Shonadagilardan so'rasammikan? Yo qarindoshlardan so'rasammikan? Lekin o'zing o'ylab ko'r, Farida. Buncha pulni kim beradi? Bersa ham, ertaga qaytarish kerak. Qayerdan olamiz? Bekorga pul berishni o'ylayapsiz. U pullarni yeb o'g'ach, babi tinch qo'ymaydi u. Yaxshi niyat qilsang-chi. Hali meni aytdi deysiz. Men senga niyatingni yaxshi qil deyapman. Nimaga tushunmaysiz? Bir tiyin ham bermay. Bo'lmasa nima qilay? Bolani berib yuboraymi? Shunda qutulamanmi? Bolani ham bermaysiz, pulni ham bermaysiz.
Kimdandir qarz olib endi, unga berib yuborishimiz qoluvdi. Sen shu yerda ham pulni o'ylayapsan. Farida pulni o'ylayapsan. Sabr nima emas? Baribir o'g'ayligingga borasan. Nima? Hali o'g'ay bo'lib qoldimmi? Gapingizni o'ylab gapiryapsizmi? Agar menga pul kerak bo'lganida, o'sha paytda Kamolani pulini olib qolib, Sabrni berib yuborgan bo'lardim. Bo'lmasa nima qilay? Yo pulni topishim kerak. Yo bolani berib yuborishim kerak. Boshim qotib qolgan. Xudo. Dodajon to'rga chiqing. Yo, men shu yerda o'tira qolaman bo'ldi. Ketaman hozir. Chiqsangiz bo'lardi. Amin Alloh. Seni uydamikansan deb o'ylab kelayotgandim qizim. Undoq bizdan bir xabar ham olmaysan. Bir qo'ng'iroq ham qilmaysan. Bechora bu joniki o'ylay o'ylay kechasi bilan siqilib chiqadi. Birov telefon qilib qo'yish shunchalik qiyinmi? Hozir telefondan foydalanmayapman Dodajon. Nimaga tinchlikmi? Telefondan charchadim. Nima bu? Mazin yo'qmi deyman. Ozgina xo'jayinim bilan janjallashib qoldik. Endi er-xotin o'rtasida ozgina janjal bo'lib turadi. Bu er-xotinning urushi do'karomali qurishi degan. Bir ikki kundan keyin hech narsa ko'rmaganday hammasini esdan chiqarib yuborasan. Bu do'karomal qurishiga o'xshamayapti dedi Dodajon. Nima gap? Sobirni onasi paydo bo'lib qolgan. Uni olib ketaman deb janjal qilib yuribdi. Axir yo'qolib ketgan edi-ku. Yana qayerdan paydo bo'lib qopti? Bilmadim. Shuncha yil yurib yurib, endi bola kerak bo'lib qoptimi? Unga bola emas. Unga pul kerak, Dodajon. Yo'q. Mana kecha xo'jayinimlardan 50 ming dollar pul so'rayapti. 50 ming? Ha. Xo'jayinimlar o'sha pulni topaman deb qarz olmoqchi bo'lib qidira yuribdilar. Asanchi, pul bermang deb aytmadingmi? Aytdim, Dodajon. Xo'sh. Sen bolani o'ylamay pulni o'ylayapsan deyaptilar. Babu o'g'ayligingga boryapsan deyaptilar. Shunaqa ma'lumotlar yo'qolib ketdim, Dodajon. Esindami? Ben senge yetudum ha. Bu miydi dedim. Sen bosun yok. Boladı, boladı deyip duru aldın. Bana kutlarını gepeye kırmasıydı akıbeti. Bu aile menge başıdan yokma genedi. Şunca kıyın yaşlıların bir pul bulup seni yer bilen yeksan kılıçı menge yokma yaptı. Endi shunaqa bo'ladigan bo'lsa-chi? Yig'ishtir narsalaringni. Qadringga yetmaydigan oilada men seni qoldira olmayman. Nimalar deyapsiz, Dodajon? Buni xayolimga ham keltira olmayman. Sobirni o'zimni o'g'limda yaxshi ko'raman-ku men. O'zi sen na issiqqa, na sovuqqa chidaysan. Dodajon, qo'ying, sizni ham boshingiz og'ritmay. O'zingizdan gapiring, buvim yaxshimilar? O'ziz yaxshimisiz? Oyim yaxshimilar? Yaxshi. Hammasi yaxshi, men ham yaxshiman. Lekin ering seni xo'rlayotganiga men chidab tura olmayapman. Meni hech kim xo'rlayotgani yo'q, Dodajon. Boshqa narsa haqida gaplashinglar. Mayli. Unday bo'lsa bugun umuman gaplashmay ketaveramiz. To'xtang, Dodajon. Choy ichib keting, ovqat qilaman, ovqat yeb ketasiz. Shunaqa paytda tomoqdan choy o'tadimi, bolajonim? Mayli. O'zini yig'ishtirib olib, o'zinga kelganingdan keyin telefon qilasan, xabar berasan. Yaxshi qol. Xo'p, mayli. Amin. Tinchlik bo'lsin, Alloh. Salom ayting bumlarga, Dodajon. Telefoningni hoziroq yoqib qo'ygin. Xo'p bo'ladi. Shunaqa bo'lsin. Alo. Xo'sh, nima qarorga keldinglar? Hech narsaga.
Pulni qachon beradigan bo'ldinglar? Bir tiyin ham bermaymiz, ovora bo'lasiz. Pul taklif qilsam, olmasdan katta xato qilding. Endi pul berdisam, yana xato qilyapsanmi? O'ylab ko'r. Agar pulni bersang, mendan tezroq qutulasan. Hech qachon. Endi pulga ham topib bo'lmaydigan eringni, o'zingni hayotingni xavf ostiga qo'ymoqchimisan? Meni qo'rqitolmaysiz. Ahmoq. Bu qo'rqitish emas. Seni ogohlantirish. Bilasan-a, hayotda baxtsiz hodisalar juda ko'p bo'lib turadi. Qanaqa baxtsiz hodisa? Masalan, mashina turtib ketishi mumkin. Yoki ko'prikdan yurib ketayotganingda o'zingdan o'zing qoqilib tushib ketishing mumkin. Yana qaysi birini aytay? Menga qarang. Agar erimning biror tola sochi to'kilsa, sizni sog' qo'ymayman. Juda shir yurak ekansanmi? Gaplarimni yaxshilab o'ylab ko'r. Agar eringni ko'chada mashina urib ketsa, ayb menda emas. Hech qachon. Men seni boshqa ogohlantirib o'tirmayman. Gap tomon va salom. Bu qo'rqitish emas, seni ogohlantirish. Farida. Hech kim kuzatmayotganmikin? Ishqilib, esonoma yetib olayda. Botir akamga telefon qilsammikan? Yo'q, balki men bekorga qo'rqayotgandirman. Shu mashina yo'ldan tezroq o'tib olishim kerak. Alo. Alo. Eringa aytdingmi? Nimani aytishim kerak? Nima sen men bilan hazillashyapsanmi? Men senga kimligimni ko'rsatib qo'yaman hali. Demak, sen bolani yo otasiz, yo onasiz qoldirmoqchisan, to'g'rimi? Bo'ldi. Unda tez kunda niyatingga yetasan. Eringa yoki senga nimadir bo'lsa, meni ayblab yurma. Bunga faqat o'zing aybdor bo'lasan. Hali boshingga shunaqa kunlarni solaman. Tasavvuringga ham sig'magan kunlar keladi. Voy voy, bu gaplaring bilan meni qo'rqitmoqchimisan? Boshqa menga qaytib telefon qilmagin. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshi keldingizmi? Rahmat. Nima gap tinchlikmi? Komola telefon qildi. Nima dedi? Bolamni bermasalaring baxtsiz hodisa uyushtiraman deb aytdi. Voy ablah. Komola shunaqa dedimi? Ha. Pastkash. Sen nima deding? Meni qo'rqita olmaysan. Qo'lingda hech narsa kelmaydi deb shartta telefonni qo'yib qo'ydim. To'g'ri qilibsan. Gapirishga gapirdim-u. Sizdan xavotir olaman. Nimaga xavotir olasan? Qo'rqma, hech narsa bo'lmaydi. Qo'lidan hech narsa kelmaydi. Lekin sen o'zingni ehtiyot qilgin, bolalarni ehtiyot qilgin. Tushundingmi? Xo'p. Farida. Oh. Voy sho'rim, nima bo'ldi? Men buni olib yuvib qo'ygan. Kim nima qildi sizga? Bilmayman, ko'chada kelyotsam, to'rtta yigit o'zidan o'zi menga tashlanib qolishdi. Kimligini ham tanimadim. Bu aniq Komolaning ishi.
O atiden bollarını vermiyotganimiz uchun shunaqa qilgan. Odam yollagan. Bilmadim. Kim yollaganini bilmadim. Militsiyaga xabar bermadingizmi? Sizni mayib qo'yishsa yoki o'ldirib ketsa nima qilaman? Ey, ular agar militsiyaga xabar bersang, bolalaringga yomon bo'ladi deb ogohlantirishdi. Bolalarga biror nima bo'lishini olasanmi? Unda nima qildingiz? O'zi Kamolaning shartiga rozi bo'lish kerakmi-da? Bo'ldi. Boshqa manziliga qaytmang. Farida, sen meni to'g'ri tushun. Sabrjonni onasiga qaytarib bermasak bo'lmaydi. Nega endi? Nega bo'lardi? Bugun ham bir o'limdan qoldim. Yo'limni bezorlar to'sishdi. Yaxshi ham odamlar bor ekan, kelib qolishdi, meni qutqarishdi. Agar ular bo'lmaganda, balki meni ko'rmasding. Shuning uchun qaytarib berishimiz kerak. Bugün yaxshi odamlar uchradi. Ertaga uchramasligi mumkin-ku. Agar ular senga biror nima qilishsa, men bir umr o'zimni kechira olmayman. To'g'ri tushun. Sabrjonni Kamolaga qaytarib beramiz. Hech qachon. Nega tushunmaysan? Farida, sendan ayrilish niyatim yo'q. A to'g'ri tushunsang-chi. Kamolaga bolani beramiz. Uni bolasi yo'q. A seni boshqa bolang bor-ku. Doğru tushunsang-chi axir. Bermayman. Nega tushunmaysan? Ertaga senga biror nima bo'lsa, chidolmayman deyapman. U juda ham vahshiy ayol. Sen uni kimligini bilmaysan. Mana men bilaman. U o'zini tuqqan bolasini chaqaloqligida tashlab ketgan. Sen bilan menga begonalarga rahim qiladi deb o'ylaysanmi? Uni qo'li hamma joyga yetadi. Qachongacha qo'rqib yashaymiz? Bizga biror nima qilishar ekan deb. Ayab o'tirmaydi. Doğru tushun Farida, beraylik. Yok. Alo. Oyi, menga pul kerak. Ha, shunga. Tillarimni sotaman, ishlab albatta hammasini qaytaraman. Yok, o'gay demi. Mani bolamni o'gay demay oyi. Mayli, pulingiz ham kerak emas. Xayr. Bolani onasiga qaytarib berish kerak edi. Yana yaxshigina pul taklif qilinganda ya. Sen bo'lsa ahmoqlik ishini qilding. Sen o'rningda bo'lganimda men o'sha pullarni tanlagan bo'lardim. Endi esa shirin joning bilan vidolashishingga to'g'ri keladi. Bor. Farida. Labbi. Uydamisan? Hozir. Assalomu alaykum bobojon. Yaxshimisan? Yaxshimisan? Yuring uyga kiring bo'l. Yo'q, shu yerdan qaytaman. Xo'sh, o'zing tuzimsan, yaxshimisan? Yaxshi yuribsanmi? Bolalaring yaxshimi? Pul kerak degan ekansan. Mana u pulni olib keldim senga qizim. Voy, kerak emas, dodajon. Kerak emas dema, ol qizim, ol. Xo'sh, shu pulni olsa ovozi o'char ekanmi? Va'da berdi-ku. Qatdan oldingiz dodajon pulni? Anchadan beri bu pulni
bolalaring uchun uy olaman deb yig'ib qo'ygandim. Endi uyda o'zingiz ishlab toparsizlar. Bu pulni mendan olganingni hech kimga zinhor bazinhor aytmagin, xo'pmi? Xo'p bo'ladi, rahmat. Hatto ota-onangga ham aytmagin, ona qizim. Xo'p bo'ladi. Erim topdilar deb qo'yaverin. Endi hozir onajoningga telefon qilib, pul topildi, xotirjam bo'linglar deb qo'ygin. Bechora boya qush yana siqilib qon bosimi ko'tarilib o'tirmasin. Nima o'tirsan? Telefon qil tezroq. Hozir dadajon. Alo. Assalomu alaykum oyijon. Rahmat. Rahmat. Yaxshi bo'ldilar, Xudoga shukr. O'zingiz qanaqasiz? Oyijon, xo'jayinim pul topuvdilar, o'shani aytib qo'yay deb otdim sizga. Yo'q, kerak emas oyijon. Xo'p. Rahmat. Adamlarga salom eting. Kelinglar. Xo'p, xayr. Xo'sh, endi bo'lsa menga ruxsat qizim. Ona qizim, men borayim. Bu joningga choyxonaga ketdim deb chiqqan edim. Hali yana xotirolib o'tirmasin. Amin, tinchlik bo'lsin, Alloh akbar. Sizga nima kerak? Pulingizni olgandingiz-ku. Qanaqa pul? Men hech qanaqa pul olganim yo'q. Nega ekan? Bu hammasi sinov. Qanaqa sinov? Bo'ldi. Hozir senga hammasini tushuntirib beraman. Men nima deyishga ham hayronman. Bunaqa vaziyatga birinchi marta duch kelishim. Uzr. Assalomu alaykum. Ha, Ahmadjon aka, bormisiz? Salomatmisiz? Xo'p, hozirmi? Xo'p, hozir, xo'p. Shunda bir yaxshi insonlar bor. Kam ta'minlangan oilalarni qo'llab-quvvatlab ancha-muncha narsa olib kelishdi. Men shularni qabul qilib joylarga qo'yib qo'yay. Nima deysizlar, maylimmi? Bemalol. Xo'p. Sizni suhbatlashib turinglar. Xo'p, hozir kelaman. Begona odam meni bolamni mendan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rarmish. Gapirayotgan gapingizni qarang. Xuddi shunday. Sendan ham yaxshi tarbiya beryapti. Farida uyga kelganidan boshlab o'zini bolasidek ko'radi Sabirjonni. Sen nima qilding? Meni o'rnimda o'sha payt Faridangiz bo'lganda ham xuddi shu ish qilgan bo'lardi. Bo'lmagan gap. Farida hech qachon ketmaydi. Namuncha o'shaning yonini oldingiz. Hashamatli, shohona hayot va'da berilib turilsa, kim qashshoqlikni tanlaydi? Hamma senga o'xshagan emas. Keling, o'sha siz maqtayotgan xotiningizni sinab ko'ramiz. Agar o'sha Faridangiz o'g'limni mendan ko'ra ko'proq yaxshi ko'rsa, boylikni ustun ko'rmasa, men ikki qo'limni ko'tarib taslim bo'laman. Sinab ko'ramizmi? O'sha Faridangiz. Sen qanday qilib Faridani sinab ko'rmoqchisan? Men Faridaga katta pul taklif qilaman. Qani ko'ramiz. Pulni bermikin yoki bolani? Agar u bolani tanlasa, bizni tinch qo'yasanmi? Va'da beraman. Tinch qo'yaman. Men roziman. Faqat g'irromlik qilish yo'q. Borib xotinchingizga shipshitib qo'ymang. Sen xavotir olma. Men sen o'ylagan belafs erkaklardan emasman. Faridaga hech narsa aytmayman. Agar mabodo xabar topsa, bolani menga qaytarib berasiz. Kelishdikmi? Kelishdik. Xavotir olma. Men Faridaga hech narsa demayman. Yaxshi. Xo'p, ajoyib insonda. Shu ihsonni o'zingiz topshiring muhtojlarga desam, yashirincha qilingan ihson savobi ko'proq deyishgan deb eshitganman deydilar. Endi bizga ruxsat bersangiz. Biz o'zaro kelishib oldik. Shunaqami? Shunaqa. Ha, hammasi yaxshi. Bola kimda qoladigan bo'ldi? Albatta bola menda bo'ladi hozircha. Keyinchi.
bunu vaqt ko'rsatadi. Mayli, kelishib olgan bo'lsanglar, men nima ham deyman. Ish qilib, oxiri bahayr bo'lsin. Aytganingiz kes. Ruxsat sizga. Rahmat sizga. Rahmat, sog' bo'ling. Xullas shunaqa gaplar. Sen sinovdan o'tding, Farida. Shunda. Bu hayot hammamiz uchun sinovga berilgan ekan. Qizig'i, kimdir bu sinovdan o'tar ekan, kimdir esa o'ta olmas ekan. To'g'ri. Men hayotimdagi sinovlardan o'ta olmadim. Men senga o'xshab kuchli bo'la olmadim. O'ylamay. Hali hammasi yaxshi bo'ladi. To'g'risi ham senga havasim kelyapti, Farida. Sen boshqacha ayol ekansan. Men seni bunaqasan deb o'ylamagandim. Rahmat. Mayli. Men hammasini tushunib yetdim. Bilasanmi, men chet elga ketmoqchiman. Ketishim oldi Sobirjon bilan xayrlashib bag'rimga bossam. Mayli. Sobirjon. Kelinglar bolalar. Ko'rishib qo'ygan. Farida, o'g'limga yaxshi qarab.